assalomu alaykum do'stlar siz rangli dunyo kanalini kuzatib bormoqdasiz bu galgi video rolikni o'sha ma'lum va mashhur milliardlab muxlislar qalbidan chuqur joy olgan chempionlar ligasi haqida so'z yuritamiz chempionlar ligasi uefa tasarrufi ostida har yili o'tadigan yevropadagi nufuzli klublar aro turnir yevropa chempionlar kubogi 1955 ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yilda le quipe gazetasi sport jurnalisti gabriel ano tomonidan berilgan taklif natijasida tashkil etilgan turnirini o'tkazish g'oyasi ingliz nashriyotlari vulverhempton bir ming to'qqiz yuz ellik to'rtinchi yilning kuzida moskvaning spartak va gonvet klubi ustidan qozongan g'alabasidan keyin jamoa dunyoning eng kuchli klubi deb jar solishgandan so'ng kelgan anu o'z gazetasida bergan javobiga ko'ra eng kuchli klubni aniqlash uchun mehmonda va uyda o'yin o'tkaza oladigan musobaqa tashkillashtirish kerakligini bildirgan keyingi kuniyoq ano bo'lajak turnir loyihasini ommaga e'lon qilgan turnir birinchi bor bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yilning yanvarida o'tkazilgan musobaqaning 1955-1956 to'qqiz yilgi mavsumidan to 1990-1991 to'qqiz yilgi mavsumigacha nomi yevropa chempioni kubogi bo'lgan 1991-1992 to'qqiz yilgi mavsumda esa musobaqa amstel chempionlar ligasi nomini oldi va guruh musobaqasidagi pof tizimidan voz kechgan holda o'z öz formatini o'zgartirdi bu birinchi chempionlar ligasi o'yini edi hozirgi vaqtdagi musobaqa ramzi va madhiyasi o'sha vaqtda ishlab chiqilgan 1992-1993 to'qqiz yilgi mavsumdan boshlab musobaqa hozirgi nomi chempionlar ligasi nomi bilan nomlana boshlandi ma'lumot o'rnida shuni aytish joizki liga g'olibi 22 ta klubga nasib etgan ulardan 12 tasi turnirda bittadan ko'p g'olib bo'lgan musobaqa g'olibligi bo'yicha rekord natija 13 uch karra g'olib bo'lgan ispaniyaning real madrid klubiga tegishli amaldagi g'olib germaniyaning bavariya klubi hisoblanadi kanalimizni kuzatishda işte davom eting Bundan da qiziqarli ma'lumotlarni ulashishda işte davom etamiz